Zamonaviy dunyo tarixidagi eng zolim, millionlab insonlar yostig'ini quritgan yovuz shaxs haqida o'ylaganimizda, ko'z oldimizga Adolf Gitler keladi. Mafkura shunday qudratli narsaki, u iblisni ham farishta qilib ko'rsatishga qodir. Yillar davomida butun Germaniya uning qutqaruvchi ekanligiga ishondi. Uning minbarlardagi iblisona ovozi, quturib so'zlagan nutqlari butun Yevropani titratgan edi. Ammo har qanday yovuzlikning poyoniga yetadigan manzili bor. 1945-yil aprel. Gitler butunlay boshqa odamga aylangan edi. Yevropani titratgan diktator endi qaltiraydigan, kuchli dorilar va narkotiklarga qaram bo'lib qolgan xasta bir cholga aylangandi. Uning so'nggi panohi yer ostidagi sovuq bunker edi. Tasavvur qiling, yer ostida 8 metr chuqurlikda, tepadan 4 metr qalinlikdagi temir beton bilan himoyalangan strategik obyekt. U yerdan zax hidi kelar, shamollatish tizimlarining tinimsiz g'uvillashi odamning asabiga tegardi. Bu vaqtga kelib Gitlerning salomatligi abgor holatda edi. Shaxsiy shifokorning davolashlari oqibatida u ko'plab sintetik va kuchli og'riq qoldiruvchi dorilarga o'tirib qolgandi. U tuzalishni boshlagan bo'lsa-da, tanasi titrar, ko'zlari qizarib ketgan edi. Bunker endi uning shtabi emas, uning maqbarasiga aylanayotganini u hammadan ham yaxshi bilardi. 1945-yilning 26-apreli. Berlin Sovet armiyasi tomonidan 3 tomondan qamal qilindi. Eng yomoni, nemislar aerodromni ham qo'ldan boy berishdi. Endi qochishning sira iloji yo'q edi. Faqatgina temir yo'l orqali yashirincha chiqib ketish yo'li qolgandi. Gitlerning generallari uni ketishga ko'ndirishmoqchi bo'lishdi, ammo Gitler poytaxtni tashlab ketmasligini e'lon qildi. U o'zining uzoq yillik ma'shuqasi Eva Braundan qochishni, xavfsiz joyga ketishni so'raydi. Lekin Eva unga "Men Germaniyaga emas, senga sodiqman. O'lsak ham birga o'lamiz" deb javob beradi. Atrofdagilar qochish harakatida edi. Reichsmarshal German Gering Gitlerga xat yozib, "Agar Berlin qamalda qolgan bo'lsangiz, barcha vakolatlarni o'zimga olaman" deb aytadi. Buni eshitgan Gitler g'azabdan quturib ketadi. U buni xiyonat deb ataydi. Geringni hibsga olishni buyuradi. 27-aprelga kelib, bunkerning tashqi olam bilan barcha aloqalari uzildi. Berlin mudofaasi qo'mondoni general Weitling bunkerga kelib, o'q-dorilar tugaganini aytganda, Gitler unga ishonishni ham xohlamaydi. U yer ostida o'tirib olib, aslida mavjud bo'lmagan, allaqachon yo'q qilib tashlangan armiyalarga hujum qilish haqida buyruqlar berardi. Reallik va xayolot o'rtasidagi chegara yo'qolgandi. 28-aprel kuni esa dahshatli xabar keladi. Gitlerning eng ishonchli odami, SS rahbari Genrix Himmler ittifoqchilar bilan yashirincha tinchlik muzokaralarini boshlagandi. Bu xiyonatni eshitgan Gitler depressiyaga tushadi. U darhol Himmlerni hibsga oling deb buyruq beradi. Himmlerning bunkerda bo'lgan vakili Hermann Fegelinni otib o'ldiradi. – 29-aprelga o'tar kechasi. Bunkerda tarixning eng g'alati va fojiali to'ylaridan biri bo'lib o'tdi. O'limi yaqinlashayotganini sezgan Gitler va Eva Braun rasman oila qurdilar. To'y oddiy fuqarolik marosimi bo'ldi. Guvohlar Martin Bormann va Yosef Goebbels. Nikoh marosimidan biroz vaqt o'tgach, Gitler o'z xonasiga kirib, kotibasiga siyosiy va shaxsiy vasiyatnomasini yozdira boshladi. O'zining so'nggi so'zlarida u qilgan ishlaridan zarracha ham afsuslanmadi. Aksincha, urush o'chog'ini alangalatishda butun dunyo yahudiylarini aybdor qildi. O'zining barcha san'at asarlari kolleksiyalarini va boyliklarini davlatga vasiyat qildi. Vasiyatnomani bajarishni yordamchisi Martin Bormannga topshirdi. Ayni shu kunlarda Italiyadan bir xabar yetib keldi. Uning ittifoqchisi fashistik Italiya diktatori Benito Mussolini va uning mahbubasi partizanlar tomonidan qo'lga olinib, xo'rlab o'ldirilgan va oyoqlaridan osib qo'yilgan edi. Gitler tiriklayin asirga tushishdan, Sovet armiyasi uni qafasga solib butun dunyoga tomosha qilishidan o'lgudek qo'rqardi. Mussolinining qismati uning so'nggi qarorini qat'iylashtirdi. O'z joniga qasd qilishni eng to'g'ri yakuniy qaror deb hisobladi. U bosh shifokori Werner Hazenni chaqirib, eng oson va ishonchli o'lim yo'lini so'radi.
Shifokor unga zahar ichishni yoki o'z boshiga o'q uzishni tavsiya qiladi. Ammo hammadan shubhalana boshlagan Gitler hatto zaharga ham ishonmadi. U Genrix Gimler yuborgan sianid kapsulalarini o'zining eng yaxshi ko'rgan nemis ovcharkasi Blondi ismli itida sinab ko'rishni buyurdi. Itga zahar berilgach, soniyalar ichida itning joni uziladi. 30-aprel Sovet armiyasi Führer bunkerdan atigi 500 metr masofada Reichstag devorlariga yaqinlashgan edi. Soat kunduzgi 14:30. Gitler bunker koridoriga chiqadi. U yerdagi 20 ga yaqin odamlar bilan qo'l berib, har biriga minnatdorchilik bildirib vidolashadi. Keyin Eva Braun bilan o'z xonasiga kiradi. Bir necha daqiqalik og'ir sukunat va taxminan 15:30 da o'q ovozi eshitiladi. Bunker xodimlari ichkariga kirganda qonli manzarani guvohi bo'lishadi. Eva Braun sianid zahari ta'sirida jonsiz yotardi. Gitler esa divanga o'tirgan holda chakkasiga qarata o'q uzib, o'z joniga qasd qilgan edi. Uning vasiyatiga ko'ra, tanasi sovetlar qo'liga tushmasligi kerak edi. Jasadlarni ko'rpaga o'rab, bunker bog'iga olib chiqishadi. U yerga benzin sepib, o't qo'yishadi. Lekin jasadlar tezda yonib ketmadi. Ular jarayonni yana takrorlashdi. Soat 16:00 dan 18:30 gacha Gitlerning tanasi kulga aylandi. Qoldiqlarni esa snaryaddan hosil bo'lgan chuqurlikka ko'mib tashlashdi. Gitlerdan keyin uning eng ishongan odami propaganda vaziri Yozef Goebbels 1-may kuni o'zining 6 nafar begunoh farzandlarini uxlab yotgan joyida zaharlab, rafiqasi bilan o'z joniga qasd qiladi. O'sha kuni kechasi butun Germaniya radiosi orqali Gitlerning o'limi e'lon qilinadi. 2-mayda general Wettling Berlinni taslim qilish to'g'risidagi buyruqqa imzo chekadi. O'sha kuni bunkerga sovet askarlari kirib borishadi. 3-may kuni Stalin Gitlerning jasadini topish bo'yicha maxfiy buyruq beradi. NKVD, ya'ni Ichki ishlar xalq komissarligi ofitserlari va harbiy razvedkachilardan iborat Smersh tashkiloti jasadni topishadi. Chuqurdagi qoldiqlarni, jag' suyaklarini topib, uning tish shifokori orqali jasad aynan Gitlerniki ekanligini tasdiqlashadi. Lekin Stalin buni uzoq vaqt dunyodan yashirdi. Sovetlar esa dastlab Gitler halok bo'lmagan deb yolg'on ma'lumot tarqatgan. Misol uchun, 1945-yilning yozida Stalin Gitler Ispaniya yoki Argentinaga yashayotgandir deya mish-mish tarqatadi. Chunki Stalin Gitlerning o'limiga shubha qilardi yoki ataylab xalqni shubhada ushlab turishni xohlardi. Shu yerdan tarixning eng katta konspirologik nazariyalari bolalab ketdi. Ba'zilar bunkerda uning qiyofadoshi o'ldirilgan, o'zi esa Argentina qirg'oqlariga suv osti kemasida qochib ketgan desa, yana kimlardir uni Antarktidadagi maxfiy bazaga yashiringan deyshadi. 2009-yilda Moskva arxividagi bosh suyagi ayolnikiga o'xshab chiqadi va bu yangilik yana yangi mish-mishlarni paydo qiladi. Lekin 2018-yilda fransuz olimlari Gitlerning tishlarini DNK va protezlar bo'yicha tekshirishadi. Tishlar 100% Gitlerniki edi. Sianid va o'q izlari ham bor edi. Demak, u haqiqatdan ham 1945-yil 30-aprelda bunkerda o'lgan. Gitlerning yer ostidagi so'nggi kunlari bitta haqiqatni isbotlaydi. Zulm ustiga qurilgan har qanday imperiya, garchi tashqaridan yengilmas ko'rinsa-da, ich-ichidan chirishga mahkumdir. Gitler eng zulmkor diktator sifatida tarixda qoldi. U o'zining yovuz mafkurasini qanchalik ilohiylashtirmasin, yakunda qorong'u va zax bunkerda o'z iti bilan bir xil qismatga mahkum bo'ldi. Xo'sh, sizningcha nima uchun millionlab insonlar ko'r-ko'rona uning ortidan ergashishgan? U haqiqatdan ham bunkerda o'lganmi yoki bu tarixiy uydirmami? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Video ma'qul kelgan bo'lsa, unga like bosing. Nimadir TV kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bu biz uchun juda muhim. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog', salomat bo'ling.